25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayrami hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari tashkil etilganligining 33 yilligi bayrami munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi saf maydonida tantanali bayram tadbiri o'tkazildi. Bo'lib o'tgan marosimda viloyat sektor rahbarlari, viloyat ichki ishlar organlarining rahbar va xodimlari, tizimda uzoq yillar mehnat qilib, hozirda nafaqa gashtini surayotgan faxriylar hamda xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlar oila a'zolari ishtirok etdi. Tadbir avvalida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayuxon Rahmatullayev tomonidan O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni bayrami munosabati bilan soha xodimlari hamda faxriylariga yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshittirilib, yurtimiz tinchlik osoyishtaligini ta'minlashga o'z hayotini bag'ishlab kelayotgan xodimlar va muhtaram faxriylar samimiy muborakbod etildi. Shuningdek tadbirda Andijon viloyati hokimi Shukratbek Abdurahmonov hamda huquq-tartibot organlari rahbarlari ham so'z olishib, jamiyatimizda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash yo'lida zahmatli xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga mustahkam sog'lik va yangi muvaffaqiyatlar tilandi. Shuni faxr bilan ta'kidlab o'tish lozimki, Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan bir guruh xodimlar hamda faxriylar idoraviy ko'krak nishonlari, Ichki ishlar vazirining faxriy yorliqlari, esdalik qo'l soatlari hamda pul mukofotlari bilan taqdirlangan bo'lsalar, 25 nafar ichki ishlar organlari xodimlariga ipoteka krediti asosida turar joy sotib olish uchun 25% miqdorda dastlabki badal pullari ham ajratildi. Ushbu mukofotlar boshqarma boshlig'i hamda sektor rahbarlari tomonidan tantanali ravishda o'z egalariga topshirildi. Bugun Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmamizda bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbir davomida bizga ipoteka krediti asosida boshlang'ich uy olishimiz uchun boshlang'ich badal to'lovlar sertifikati berildi. Biz bundan ruhlanib, kelgusida fuqarolarni tinchligini, osoyishtaligini ta'minlashga bor kuch g'ayratimizni safarbar etamiz. Shu fursatdan foydalanib, butun respublikamiz ichki ishlar xodimlarini bayram bilan tabriklaymiz. Shu bilan birgalikda Andijon viloyati huquq-tartibot organlari bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yib, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash hamda fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishda alohida namuna ko'rsatib kelayotgan bir guruh rahbar va xodimlar ham esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bundan tashqari bayram tadbiriga taklif etilgan ichki ishlar organlarining faxriy xodimlariga hamda xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolariga ham esdalik sovg'alari topshirildi. Tantanali marosimdan so'ng barcha guruhlar orkestr ijrosidagi musiqa sadolari ostida tantanali saf yurishidan o'tdilar. Tadbir yakunida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, faxriylar hamda xizmat burchini ado etish vaqtida qahramonlarcha halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari ishtirokida boshqarma hovlisidagi xotira maydoniga gulchambar qo'yish marosimi ham bo'lib o'tdi. Shu fursatdan foydalanib o'z oromidan, tinchidan, kerak bo'lsa o'z jonidan ham kechib, yurtimizdagi tinchlik va osoyishtalikni saqlab kelayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining zahmatli mehnatlarini yana bir bor e'tirof etgan holda respublikamizning barcha hududlarida xizmat olib borayotgan xodimlarni bugungi kasb bayrami bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi nomidan samimiy tabriklaymiz.